Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xabaringiz bor, kuni kecha Shahram G'iyosovning 2 yoshli qizalog'i bu dunyoni tark etganligi haqida ma'lumotlar taqdim etgan edik. Bu ma'lumotni biz 1-2 kun avval bilganmiz. Ammo qani endi shu xabar yolg'on bo'lsa, fake xabar ekan degan xabarni kutdik. Ammo bu xabar rost bo'lib chiqdi. Kecha esa Shahram G'iyosov Instagram sahifasiga qizi haqidagi iliq xotiralarni yozib qoldirdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Biz Allohnikimiz va unga qaytamiz. Alhamdulillah hammasi uchun. Hammamizni joyimiz aniq, lekin kimdir kech va kimdir vaqtliroq ketamiz. Jonim, ona qizim, farishtaga o'xshab keldingiz va bizlarni Allohga yaqin qilib va to'g'ri yo'lga boshlab ketdingiz. Sizni joyingiz aniq endi. Biz munosib va to'g'ri hayot kechirib, sizni oldingizga borish nasib qilsin. Diydoringizga to'yolmadik, lekin qancha shirin xotiralar va yaxshi amallarni qilishga bizni o'rgatdingiz. 10 kun bo'ldi bizni yolg'iz qoldirganingizga. Kam hayot kechirgan bo'lsangiz-da, lekin qalbimizda abadiy qoldingiz. Biz sizni onangiz bilan juda qattiq yaxshi ko'ramiz. Ta'ziya bildirgan barcha yurtdoshlarga katta rahmat, deb yozib qoldirdi Shahram G'iyosov. Biz ham kanalimiz nomidan Shahram G'iyosov, uning oila a'zolari va rafiqasiga chuqur hamdardlik bildiramiz.